Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugun, xudo xohlasa, inshaalloh sizlarga original pompalarimiz, 76lik, 100lik, 100lik katta, 100lik kichkina, hammasidan yetib kelgan. Kelib xarid qilishingiz mumkin. Original Texa firmasiga tegishli, Germaniya texnologiyasi asosida ishlangan Texa firmasiga tegishli suv pompalarimiz yetib kelgan оптовый narxlarda. Endi narxlariga keladigan bo'lsak, ko'pchilik narxni aytdi, to'g'risi. Xalqim, bitta narsasiga e'tibor beringizlar. Narxlari suv tekin narxlarda bizlarda. Biz komplektatsiyalarni tushuntiramiz, chunki tushunib oling nima nimasi bor, chunki o'shalardan pullik hisoblanadi. Любой joyga borsangiz, u narsasi yo'q. O'sha narsasi ichida bo'lsa ham, sizga baribir шланга kerak bo'lishi mumkin, mana прокладка kerak bo'lishi mumkin, ichida nimadir kerak bo'lsa, o'sha ichida keladi bizada. Endi xalqim, kattasini ko'rsak, 200 dollarga 10-15 ot kuchli motor qo'yilgan, 100 talik pompa, 100 tonna suv chiqaradi, масляный datchik qo'yilgan katta pompa hisoblanadi. Оптовый bozorda 2 600 ming so'm xarid qilishingiz mumkin. Шланга lari, прокладка lari, hamma narsasi mavjud. Birlikda запчасть lari ham bor, uni ham qo'shib beradi, обратный клапан, hamma narsasi. Endi 100 talik kichikroq motoridan bo'laversa, menga shuni olib shuni tashlashim desa, 100 talik kichikroq motori ham bor, 95 tonna suv chiqaradi. Так, masalan, bunday масляный datchiklik qo'yilgan, bemalol ko'rishingiz mumkin. Texa motobloklarigacha, shuni hamma narsagacha qo'yilgan, bemalol ko'rishingiz mumkin. Bundan прокладка, так, там прокладка, hamma narsasi, обратный клапан, шланга, hamma narsasi mavjud. Narxlari buni 1 700 000 so'mdan qilib beramiz. 76ligini keladigan bo'lsangiz, 76ligi 1 300 000 so'mdan. Ko'rganlaringizda hamma narsasi komplektatsiyasi uchovniki ham bir xilda bo'ladi. Kelib xarid qilishingiz mumkin. Suv mabodo suv pompa kerak degan akalar kelib xarid qilishingiz mumkin. Jonlaring sog' bo'lsin. Layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Xohlagan xilidan bor. Xohlasa 50 talik, xohlasa 76 talik, xohlasa 100, 100 kichkina, 100 katta. 50 taliklarimiz 900 ming so'mdan chiqadi.